ketdi. Maska taqib yuringizlar. Maska taqmasangiz, kallangizga kaskani kiygizib, kallakda urib olib, ichkariga olib borgandan keyin maska ham taqasan, kaska ham taqasan. U aytdimi? Pip qilib aytganda qilib ketaver. Og'ajon ko'zingga nasib edi bo'lmasa. Podvolga tushgandan keyin ashula aytib qo'ydingizlar. Akulalar yotdi. Do'stim, akulalar yotdi. Shunchang aytganda qattiringizlar. Mashina yurmayapti-ku? Yurayapti-ku mashina. Mashina chobiyatir hozir. Mashinalar mana strikis raqam qo'ymaganlarga hammasiga mana ishtirob bidan agar strikis raqami bo'lganlarga bemalol mikrofonni qo'yib osmonda ay o'ynadi. Ajerda chaydosh qo'ynadi. Qagardan mamasi ay shatalaq atib o'ynadi. Ichiga mikrofonni qo'yib go'dit qilib yotdi. Mersilar ham yuribdi-ku dastab. Mersilar dastab kelar, bolalar qora qamish kiyimga tushibdi. Mirzoq shutdi, Jamshid shutdi. Soqqa qilishibdi. Deyozdi, davr keldi anaqa eksklyuziv pitsalarni 10 so'mlik pitsa 10 000